Kadastr obyektiga taqiqingiz bor yo'qligini tekshirmoqchimisiz? Yagona portal orqali buni uydan chiqmay turib ham aniqlash mumkin. Bosh sahifadan ko'chmas mulk bo'limi orqali kadastr obyektiga taqiqni tekshirish xizmatini tanlang va xizmatdan foydalanishga o'ting. Kadastr raqamingizni yozib, o'zingizga tegishli bandni belgilang va tekshirish tugmasini bosing. Sizga shu zahotiyoq kadastr ma'lumotlar bazasida obyektga nisbatan taqiq bor yo'qligi to'g'risidagi ma'lumot taqdim etiladi. Eslatib o'tamiz. Ushbu xizmat faqat ma'lumot olish uchungina mo'ljallangan. may.gov.uz hujjat ishlarini hal qilishda eng yaqin ko'makchingiz.